There's something in the air, out of the silence. There's something in the air, and I can't fight it. There's something coming out, I feel it rising. Kirishimda menga Mirzo Ulug'bek ixtisoslashtirilgan maktabini bitirishim katta hissa qo'shgan. Bu yerdagi ta'lim muhiti, atrofimdagi o'quvchilarni yaxshi oliy ta'lim olishga bo'lgan harakatlari menga katta motivatsiya bergan. Bundan tashqari meni fizika, astronomiya, matematika hozirgi o'qiyotgan fanlarimga bo'lgan qiziqishimni oshishida ham maktab katta hissa qo'shgan. Shuning uchun bu maktabga farzandlaringizni berishni katta tavsiya qilgan bo'lardim. Assalomu alaykum hammaga. Men Rasul Javlonbek To'xtamurodov, Mirzo Ulug'bek maktabi 2024-yil bitiruvchisiman va hozirda Amerika Qo'shma Shtatlarining University of Minnesota universitetida tahsil olib kelmoqdaman. Va shu bilan birga Elliot umidi stipendiyatimman. Mana shu jarayonga qadar turli xil bosqichlardan o'tib kelganman va bu bosqichlarda bir qator yutuqlarga va juda ham qimmatli bilimlarni egallashga erishganman. Mana shu bilimlarni egallashimda Mirzo Ulug'bek maktabining o'rni juda ham beqiyos. Chunki Mirzo Ulug'bek maktabida o'z sohasining ustalari dars beradi va bu mana shu bilimlarimni o'rganish jarayonini juda ham osonlashtirgan. Assalomu alaykum hammaga. Bu robotimiz haqida gaplashadigan bo'lsak, bu robotimiz o'sha muvozanatda saqlanmaydi agar oddiy holatda qo'yadigan bo'lsak. Mana yiqilishyapti, to'g'rimi? Yiqilishyapti. Lekin biz buni boshqaradigan bo'lsak, bu bemalol o'zini muvozanatini saqlay olishi mumkin. Ko'rishingiz mumkin, ha? Muvozanat saqlayapti. Bu yerda o'sha sensori muvozanatdan chiqayotganini bildirib turibdi va motorlar unga mos ravishda harakat qilyapti. Buni mana tasdiqlaydigan bo'lsak ham o'zini muvozanatni saqlaydi, shunday nima deydi? Qimirlashlar, yiqilishlar bo'lmaydi. Kim yutdi? Maktabini laboratoriyaga joy bombalar to'g'rilashadi yoki shunga o'xshash radioaktiv joylarga odam kirolmagan sababli, sog'lig'iga yomon bo'lgan sababli, zararli bo'lgan sababli bu kirib chiqadi. Ya'ni nima qila oladi bu? O'sha bitta narsani boshqa joyga ko'chirib bera oladi. Proszę. Batarya ham ishlaydi. Endi boshlanadi. Hamma bo'lgandan keyin. Agar o'sha nima Bitta chizoda yuradigan liniya yurardi-yu. tushuntirib beraymi nima qilayotganini? Ular nima aytsam? Ultrasonni ko'rmayapti-da. Hozir pastda ko'rayotganlar mana. Ko'rayotgan hammani ko'ryapti. Bu sensor o'sha laynni sezyapti. Infraqizil nurlarni jo'natib, qaysi rangdaligini bilib olyapti. Tushuntirdingmi? Yana nima qilishni ko'rishlar. Endi bu alta yo'q. O'tamiz. Shu maktabga kelsanglar, birga davom etamiz. Mana, mana.
Bir marta otib, Ana hozirlarga qisqa tajribadagi farq. Uni bo'limlari bor, mana ikki stoldagi yozib qo'yibdi. Ko'rdinglarmi? Bu qurilma o'lik sirtmoq. Aytma. Ko'zlari topsin. Qani? Yana ko'rsatsa bo'ladi, u massiya bog'liq. Vo, ko'rdinglarmi? Demak, yetarli balandlikdan tashlamasa, ana bitta sal o'xshada, sal pastroqdan tashlab ko'ring-chi. Sal teparoq. Ko'rdingizmi? Demak, yetarli balandlikdan tashlash kerak. Ana. Salgina farqi ham chiqmay qoladi-da. Yaxshi, keyingi tajriba. Bu tarafdan tashlab ko'tariladi. Ikkita qilsamiz. Ikkitasi ko'tariladi. Buni ko'rgan ekan, bilar ekan, bular yaxshi. Keyingisi mana tezlik haqida. Tezlik nima? Kim biladi? Скорость. Скорость это что? Как определяем скорость? Вот ana, mana kichkina kar mashinacha. Hop, yo'lda o'tdik, sekundamer bilan vaqt oldik, tezligini topsak bo'ladi. Yaxshi. Va oxiriga yana bitta aylanma harakatga qarang. Bilasizlar. Da, ana qarang. Nima shunaqa bo'lyapti ekan? Bunaqa aylanib. Buni magniti bor. Hop, elektrga o'tamiz. Elektr bo'limiga o'tamiz. Elektr hozirgi paytda hayotimdagi eng kerakli bo'lgan manbalardan biri, bilasizlar. Elektr tokini necha xil turlari bor? Kim biladi? Elektr toklari. Ha? Yo'q, aytaman. Shohman kerak vaqtida. Elektr tokini necha xil usulda olishim qanaqadir? 3. Qanaqa bilasizlar? ветреный, водяной, Suvli, suvli, havoли и Ko'p, yoshli. atom elektr stansiya bor, solnechniy и так далее. Hozir ko'rsatamiz. O'shalarni qanaqa ko'rib chiqamiz? Ulardan biri o'sha bu xuddi shamol elektr stansiyasiga o'xshab, mexanik energiyani elektr energiyasiga aylantirib beradi. Aylantirib qo'yadi. Shunaqa elektr energiyasiga aylantiradi. Endi ikkinchisi quyosh. Bu ko'rganmi to'g'ri? Hozirgi paytda eng aktual narsa odamlar uyga qo'yib quyoshdan energiya oladi. Masalan, buni sinab ko'ramiz. Elektr toki yordamida quyosh nuri yordamida mana bu tok olib, mana buni aylantiradi. Ko'rasizlar mana. Boshamiz mana. Aylanib ko'rdinglarmi? Bu quyoshdan elektr olib, bunga uzatib, bu aylantiryapti. Mana soyga olsak mana. Yaxshi. Keyingisiga o'tamiz. Undan keyingisi biz hozir Qaysi turdagi aylanishini ko'rsatib tashqi manbadan elektr olishini ko'rdik. Hozir elektrdan tashqi boshqa turlarga masalan yorug'lik almashtiramiz. Yana mana bu elektr manbasi, batareyka bor. Bundan elektr tok keladi va biz Yorug'lik energiyasiga aylandi. Endi masalan tovush. Elektr keladi mana tovush deyapman. signalda. Endi mana shamolga kelsak mana. Xuddi buni teskarisini amalga oshiradi. Elektr energiyasini mexanik energiyaga. Elektr energiyasi mexanik energiyaga aylandi. Endi biz fizika darslarimizda turli xil znatoklar yordamida moslamani yasaymiz. Bu quyosh detektori. Quyosh nuri paytida ovoz chiqmaydi va mana bu yerdan ovoz chiqadi. Hozir mana tekshiramiz. Ovoz bor. Endi quyoshga chiqarsak ovoz yo'qoladi. Yorug'likda ovoz o'chadi. Ana paydo bo'ldi. Ko'rdinglarmi? Ko'rdinglarmi? Detektor. Endi mana bu biz sehrli lampochkamizga kelsak, mana. Ko'rib turibsizlar, hech qanaqa elektr manbai yoki batareyka yo'q mana. Lekin bu yonyapti. Nima sababdan deb o'ylaysizlar? Ha? Magnit hisobiga, Magnit hisobiga bor deyapti-da. Yana qanaqa fikrlar bu? bir-biriga qarab. Bu internetdan olingan как раз. Buni siri. Buni siri bu o'zi yonadigan lampochka. Hamma ko'rgan uyda kim qo'ygan. Aldida internetda shuncha yildiradi. O'zi mana, ko'rdingizmi? Kim Bu zaryad oladigan lampada. Yo'q, ikki tomon. Ha, ana. Ko'rdingizmi? Bu qaysi qanaqa manba yo'q? Bu просто nima deydi? Fake. Mana. Shunga har doim ko'rgan narsaga shuncha ehtiyot bo'lib, hammasini fizika asosiga qarash. Ana endi tajribalarimiz zo'riga kelamiz. Chiroyli turvoylar, kelinglar bu yoqqa. Mana hozir bu havo qalpoqchasi deyiladi. Mana ichida nima turibdi? Pechenye turibdi. Ha, mana ko'rdingiz. Endi biz yopamizda vakuum nasosi yordamida, komuskiy nasosi deyiladi.
havosini so'rib olsak nima bo'ladi ekan? Nima deb o'ylaysizlar? Qani gipotezalar bormi? Fikrlar. Zgnitsklar. Ana kichkina stakan kichkina Stakan yig'ilib qoladi. yig'ilib qoladi. Qachon Bir, kichkina qoladi? aha, yana Ham ko'tarilib qoladi. qaysi? Pechenye. Pechenye kattalashib ko'tarilib qoladi deyapsiz. Ha, yaxshi. Mana qolib ko'ramiz. Qarab turinglar. Chunki bu ichida analari havosi bor. Ha, o'sha joyda havolar bor, ha? O'sha havo ta'sirida atrofidagi havo bosimi kamaygani hisobiga, bu havoni hisobiga bu kattalashadi. Da? Sezilyaptimi? Qani qaranglar-chi. O, mana endi to'ysa bo'ladi, ha? Boya kichkinagina edi. Endi to'yimliroq bo'ldi. Ana. Ana, kattagina bo'ldi. Endi yesak bo'ladi. Endi teskarisi bo'lsa-chi, bunun ichiga havo kirgizsak nima bo'ladi endi? Bosim. Pastga. Pasayadi, ani kichkina. Boyagi yana o'z holiga qaytib qoladimi? Kichrayib. O. Mana qaytdi. Ko'rdinglarmi? Yoqdimi? Qani bitta? Ana. Endi shuni xuddi shunaqani boshqa tajribasi bor. Ana shu nasos bilan Yoriladi. Ha, demak bitta variant yoriladi. Sizga shu keyingi fikr Kichrayib qoladi. kichrayib qoladi. Qo'lashadi. Demak, bunga hammasi havoni ichida, shar ichida boya havo bor edi. O'sha havo atmosfera bosimida edi. Shu bosim atrofidagi bosimdan kattalashgani uchun bu sharni kattalashtiryapti. Tushundinglarmi? Mohiyatan shar ancha hozir mana shu ichiga to'lib sig'may ham qoladi. Mana qancha ko'p aylantirsak, shuncha kattalashadi. Almashtiring, biza aylantirib o'tish. Normal. Tashqari bosim bo'lmagani uchun havo Ha, ichidagi havo kattalashtiryapti-da. Demak, sharni ko'ryapsizlar? Ehtiyot bo'ling. Ha, bo'ladi? Ko'rdinglar? Mana kattalashdi. Endi teskarisida nima bo'ladi endi? Yana savol. Joyiga qattiq kichik bo'lib qoladi. Keyin bugungi kelganinglar bayram munosabati bilan bu raqsga ham shu berishi mumkin endi, menimcha. Qani? Ko'raylikchi. O. Yoqdimi? Endi keyinchisiga o'tamiz. Vaqtimiz bormi? Tariba, mana qarasizlar. Hozir Idishda suv turibdi, ko'ryapsizlarmi tagida? hozir bo'rtni yoqsam, buni yopsam nima bo'ladi? O'chib qoladi. Chunki u kisli gaz qoladi. Suv bilan nima bo'ladi? Yonveradi. Suv qolaveradi joyida. Shunaqa deb o'ylashdi. Ketdik tajriba. Unda kisli gaz bo'lmasa ham. oddiy petitdan chiqadi, ochib qoladi. Yo'q, qarang. O'chadi. Suvga nima bo'ldi? Mana suv tortib oldi ichiga, ko'rdinglarmi? Bu ham o'sha issiqlik ta'sirida, atmosfera bosimi ta'sirida ro'y berdi. Quyosh taqilganligimi? Yo'q, boyagi xuddi ana shu sharlar bilan, pechenye bilan nima bo'lgan bo'lsa, shunga o'xshagan, faqat issiqlik hodisasi orqali bo'ldi-da. Demak, qiziganda kengayib, bosim kamaydi, tashqarida bosim katta, suv ichkariga italab chiqarib berdi-da. Понятно? Xo'p, yaxshi. Endi bu yoqda mana optika bor. Qarang, optikada linzalar, ko'zgular, mana hol ko'rasizlar. Mana bu yerda oddiy boyagi ko'rgan elektr zanjirimizga o'xshagan mana lampa yonib turibdi. Mana bular orqali mana bittasini bundoq qildi, shoshma. Bu yoqdan birinchi ber bunga. Mana sen oldi, ko'rib uzatasan, sen ko'r. Mana bu yerdan qaraysizlar mashinga. Mana bunga qaranglar, nima ko'ryapsizlar? Yuzchi. Xo'p. Ko'rdingizmi? Ana endi shoshma, sen buni bu yoqqa ber, bu yoqqa aylantir. Sen buni sherigingga ber. Undan aylanib chiqaveradi-da. To'g'rimi? Ha, boya ko'rinmaydi bunga. Ko'rinar ekan. Anisi boshqacha. Yuzchi bilan aylanadi. Anisi. Mana ulangan ekan. Ha, bu USB mikroskop. Xuddi ana elektronniga o'xshagan. Mana qarang, ana shu yerda mana turgan narsani ekranda bemalol ko'ra oladi. Ko'rdinglarmi? Mana har xil sporalarni, bir narsalarni, kupyuralarni ham, pullarni ham ko'rsa bo'ladi. Vaqtimiz bormi? Qolmadimi? Bir daqiqa bo'ldi. Elektromagnitga o'tamiz. Звонокga ko'rsatadi sizlarga. Magnit haqida. Кто из вас знает, как работает магнит? Наверное, все из вас знают, как работает магнит. От разряда идут от N к S. И следующий пример, как можно сделать магнит в домашних условиях или без использования железа, это благодаря меди. Вот это сейчас катушка,
Внутри катушки находится сердечник. Если мы подключим к нему электричество, он будет работать точно так же, как и обычный магнит. В зависимости от количества обмоток меди, от медной обмотки, с такой силой он будет и притягиваться к остальным предметам. Если хотите, вот так можем вам показать, как работает. Так, все же знают то, что Земля — это тот же самый магнит, где он живет. Это тот же пример, как работает, чтобы вам показать, как работает Земля. Потому что у Земли тоже есть два полюса, если вы знаете. Bu yerda xuddi o'sha elektromagnetik elektromagnetik ishlatilyapti bu yerda ham mana ko'ryapsizlar mana. Bu misdan qilingan katoshkalar va agar biz bunga elektr energiya ishlab chiqarsak, bu yerdagi magnitlar tortadi va oтталкивать qiladi одновременно va to'g'rimi? Yoqmadi to'g'ri. Va yoqsak, bu narsani qimirlatib, jo'nab keladi. Qo'ng'iroq bu yerda yoqdimi tajribalarimiz? Endi mana qarasanglar, oxirida mana bu tajribamizga o'xshagan bitta hamma uyda bemalol ko'radiganlari bor ekan, bularni sizga ko'rib oldinglar. Ehtiyot bo'lib, mana shu chelakchada suv turibdi. Shu chelakchadagi suv boyagi ana shu sharmdoq tepga tushgan, tushib ketmovdi. Buni ham aylantirsa, bu ham to'kilmaydi-da. To'kilmaydi, ha? Ko'rgansizlar mana. Misol uchun. Ko'rsana, tepada mana shundoq turibdi suv, lekin ustimga tushmayapti-da. Bu ham xuddi o'sha yerda bo'lgan hodisaga o'xshagan hodisa bo'lar ekan. Tushunarlimi? Yoqdimi? Bo'ldi. Sizlar mana shu yerda yo'q, bu fake emas. Mana kimdir ko'rishmaydi, lekin ehtiyot bo'l. Mana suv, rostakam suv. Mana bundoq qilsang to'kiladigan suv, ha? Ko'ryapsan mana fake emas. Ana tezlik bilan qilinadi. Ha, mana tezlik bilan. Agar sal sekinlashsam, bu to'kilib tushadi. Qarang, tikkasiga mana bundoq tushyapti, to'kilgan. Mana to'kildi. Ya, endi, lekin to'kilmadi. Ko'rdinglarmi? O'zingizlar ham ko'rsanglar bo'ladi. Faqat yaxshiroq aylantirish kerak-da. Qani, bormi ichida? Qani, mana shu yerda narsalaringizni berib turing. Только быстро. Да. O, ana. Bo'ldi. Молодцы. Masaganmi? Yashang. Xush kelibsizlar. Salomat bo'linglar, sizlarga maktab bor ekan. Hop. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Maktabimizga xush kelibsizlar. Bu kimyo xonasi. Kimyo haqida eshitganmisiz? Tabiiy fan sayans o'tasizmi? O'tasiz, ha? Mana shu tabiiy fanda ichida kimyo degan fan bor. Va 7-sinfga o'tganingizda mana shu kimyo fani bilan shug'ullanasiz. Qani mana shu kimyo fanida nimalar bo'ladi? Dengizdan tomchi deydi-ku, ha? Qani, hozir ko'ramiz. Nimalar qilish mumkin? Берем обычный уксус. Oddiy uksus, uyimizda ishlatadigan uksusimiz, ha? Idishga quyib olamiz. Mana shu uksus yordamida sharni shirish mumkin, bilasizmi? Suhbat. Shirganmizda hech uksus yordamida shar shirganmizlar. Videoda ko'rganman. O'chirishadi. Ichida soda bo'lgan. Soda bilan. Zo'r. Raspastaylar ekan. И насыпаем. Qarang mana uksus bilan uyimizdagi sodani ishlatsak, nima bo'ladi? Sharimiz shishadi. Kattalashyapti, ko'ryapsizmi? Qiziqmi? Mana shu narsa qayerdan nimaga paydo bo'ladi, sababi nimaligini kimyo fani o'rganadi. Shuning uchun kimyo maktabimizga kelsangiz, bunaqa tajribalar juda ham ko'pini ko'ramiz, ko'pini bajaramiz. Davom etamiz. Shu ishlatdi kim? Agar aytsa bitta nakleyka beraman.
Nima uchun ishlayapti? Soda bilan aralashganda, ana soda bilan tuz aralashganda Nima bo'ladi? reaksiya kirishadi, qanaqa gaz? O'shanda keyin o'sha bolaga bu ana shu bolaga maktabimiz ramzi buni xohlasangiz papkangizga, papkangizga, xohlasangiz o'zingizga. Hozir yana davom etamiz. Yana ko'rasizlarmi? Va sen bu metal bilasan? Ruh. Ne var mısın? Qog'ozning yoniga qo'ysa nima bo'ladi? Gaz hozir bo'ldi. Hop ichida ozgina olov bor. Mana ko'ryapsizmi? Olov turibdi. Kimlar xohlasa keladi. Kelib ko'ring. Bu. Yog'och. Yo'q, anami? Yo'q. Litiy. Yo'q, pastga yo'q. Geliymi-da? Natriy. Natriy. Natriy? Natriy. Bu aslida metal. Ishqoriy Ishqoriy metal. Xo'p. O'zi metal bo'lsa ham, bu yumshoq, bu oddiy mana. Bukladigan pichoq bu, oddiy pichoq. Shu bilan kesib bo'ladi. Qarang. Bu mayga. Bu ishqoriy metallar, birinchi tablitsaning birinchi qatoridagi ishqoriy metallar suvdan kuchli reaksiya beradi. Xo'p, natriy ko'rsam-a? Да, вот видите. Надеюсь, не будет. Yoqdimi? Agar natriydan kuchliroq metal qo'shsalar, undan ham kuchliroq qo'shiladi. Mana shu tablitsa bo'yicha pastga qancha tushgan bo'yicha bo'lsa, shuncha kuchliroq reaksiyaga ega bo'ladi. Fransuzdan olasiz. Qarang, ikkita rangsiz modda, ha? Nima bo'ladi? Услышал, да, ты? Да, не, ладно. Только qora bo'ladi. Qarasizlarmi? Qiziqardingmi? Ikkita rangsizdan. Nimaga? Qarang, rangsiz turibdi. Qaysi rang o'ylaysizlar hozir? Услышали? Смотрите, два прозрачных, розовый получился реально. Endi nima bo'ladi? Endi rangga qarab qaysiga o'zgaradi? Sariq bo'ladi. Вот посмотрим. Смотрите. Sariqmi? Sariq. И? Уксус-ulu? Ha. Voy, Bu neytralizator. Endi qaysi rang o'ylaysizlar? Sariq, yashil, qora, yashil, Qizil. Qizil rang. Lekin uksiz bilan qildim. Ko'ryapsizlarmi? So'zi bilan. E'tiboringiz uchun rahmat. yangi bo'ladigan reyslar qilamiz. Qora ko'l suv. Yaxshi. 235. Hop, qani?
Yaxshi, kelinglar, onasidan bo'lgan bilimlaringizni sinab olamiz, bolalarim. Mana, hozir birinchi osonidan boshlaymiz. Xo'p, so'zlarni to'qimlarga ajratib. 6-sinf bolasizlar, 5-chi. Ruscha mana bu tarafda bor. Keyin malol, boringlar. Qani ketdik. Bir kishi chiqadi birinchi. Keling. Ikkita xato qilsangiz, orqaga chekinasiz, boshqa bolaga berasiz. Boshlang. Aha. Hop, jimtiring. Bu o'zi bajarsin. Madonna. Aha. Hop, siz bitta xato qildingiz. Hop, o'qish fe'l juda to'g'ri. Aha. Jim. Taqlid so'z yashang. Biz olma. Yashang, juda ham yaxshi. Mas uchovlon. Son. Badalsiz. Bo'ldi, ikkita xato qilib qo'ydingiz. Siz o'yindan chiqdingiz. Xo'p, ikkinchi bo'lamiz. Keling. Qilavering. Aha. Qilavering. Yaxshi, juda yaxshi, barakalla. Tez. Aha. This is bo'ling. Birinchi jamoa g'olib. Juda ham tezlik bilan bajardi bu bolamiz. Shuning uchun bularga beramiz. Gapimiz ham qopiyadosh bo'ldi. Yaxshi, sizga bitta va mana bu bolamizning orqada faol ishtirok etdi. Narigi bolamiz bitta xato qildilarmi? Ha? Hozir qaysi bolamiz edi? Samada? Hop, kim o'yin o'tamiz? Marjon, kim qatnashmagan edi boya? Bo'ldi. Qani? Sen qatnashding-ku? Yo'q, mayli, boshqa. Tegmayli. Hop, ikkita xato qilsangiz chiqib ketasiz. Qani? Biz. Hop, bitta xato ketdi. Yaxshilab o'qib chiqadi o'zi, yaxshilab o'qib chiqadi. Yasha. Yasha. O'ylab. Shoshilma. Bu qo'yamiz. Uni pastga qo'yamiz. Yog'iga qo'yamiz. Davom et. Nufuzlidan keyin qaysi qo'yiladi? Men topdim. To'g'ri. Chitir demoqchiman. Qo'yilmay qoldi. Qo'yiladi. Yo'q, qo'yiladi. Mana qara. Yo'q. Usul olganda o'zini, ya'ni maktabiga. Yaxshi. Sizga endi sinf xola ko'rib yuraveramiz. Balandlar bo'lib qolsa, Teleskopimiz butun O'rta Osiyodagi yagona maktablarga berilgandan eng katta teleskop LX 600 MIT instrumental. Prezidentimizning o'zining tashabbuslari bilan biz maktabimizga berilgan 2019-yil avgustda. Teleskopimizni qila oladigan ishlari 600 martadan 710 martagacha kattalashtirib bera oladi tasvirni. Bu tasvir bilan butun quyosh sistemasidagi yoki butun koinotdagi astronomik 140 mingdan ortiq obyektlarni koordinatlari aniq kiritilgan va biz ularni kuzata olamiz. Yaqinrog'imizdagi planetalar, masalan, Merkuriy, Venera va Mars, Yupiterni har bitta yo'ldoshini trayektoriyasini yoki o'sha orbitasini aniq kuzata olamiz va astronomik to'g'ri misollar yechib olamiz o'zimiz. Uzoqroqlari sal qiyinroq bo'lishi mumkin, lekin ular ham har bitta tasvir aniq va kechikmasdan keladi. Butun pultda boshqarish mumkin va internet
internetga va nimaga kompyuterlarga ulashimizga iloji bor. Va har bitta koordinatlarni, masalan, yangi qo'shilgan astronomik obyektlar bo'lsa, ularni yangilashimiz mumkin. Masalan, biz ham o'zimiz qilishimiz mumkin. Yana log funksiyasi bor, star log funksiyasi. Masalan, tasavvur qilaylik, Yupiterga ulamoqchimiz, Yupiter kuzatib turmoqchimiz. Star log qilasiz, Yupiter qilasiz, solar systemdan. Undan keyin Yupiter masalan ketganda bu ham kuzatib ketadi har kuni, har soatda, har sekundda. Biz masalan hozir kun bo'lganda kuzata olmaymiz, lekin o'quvchilarimiz tunda o'zimizni tungi tarbiyachi bilan chiqishga iloji bor. Biz ham 7-sinf, 8-sinf, 9-sinf har bitta yilda har 2 oyda chiqib turardik va kuzatish juda ham foydali va qiziqarli rostini aytsam. Yana observatoriyani o'zini ham tuzilishi juda ham yaxshi. Uni aylantirish iloji bor. Butun 360 gradus ko'rish iloji bor. Aylantiring. Aylantirishimiz iloji bor va observatoriya shundan tuzilgan ovozlarni hammasi bir-birimizga eshitilib turadi. Masalan, fokus nuqtalari bir xil joylarda. Shunga o'rganish juda ham ba'zida qiziqarli bo'ladi. Masalan, ana bu yerda gapirganda pichirlagan eng kichkina ovozda pichirlasa ham eshitilib turadi. Hamma butun xonaga $50,000 ko'proq ancha pul ketgan va bu maktabimizga rostini aytsam juda ham o'zgacha ko'rinish berib turadi. Tashqaridan ham, ichkaridan ham, tashqaridan butunlay oyna bilan yopilgan observatoriya chiroyli. Внешний вид, yani tashqi ko'rinishga ishlov berish va interyer bu ichki ko'rinishga ishlov berish. Va qo'rquvchilik ko'malikda bola o'ziga qilishgan filmlarni posterlari, bola o'ziga aktyor bo'lib berishgan, o'ziga film, treyler, posterlarni hammasini o'ziga qilishgan bo'lsa va bir xil bor filmlarni parodiya qilishgan, to есть yani o'ziga olib o'zigacha qilishgan. Bir xillari esa masalan revizor yoki boshqa yana filmlar ular уже adabiy asarlarga qarab qilgan. Masalan revizor buni Google yozgan, Goryakuna, keyin hozirgi zamon qahramoni Lermontov yozgan she'rdan, asardan olib film qilishgan. Qo'rqitishlik mumkin. Bu yerda o'sha yana maketlar har xil и naryo polkada ko'rsangiz skulpturalar bor. Buni ham bola o'ziga plastik. Odamlar ikkinchisi kitobni sari birinchisi. Bolamizni hazillashib, tushunishimizni tushmoqchi ekan. Buni tushunishimizni tushunishga Kosmos tematikasini ko'rishingiz mumkin. Kim javob bera oladi? Sababda birinchidan bizning maktab Mirzo Ulug'bek nomiga asoslashgan, ya'ni fizika, astronomiya, matematika fanlarida asoslashgan va ikkinchi sabab ertaga 12-aprel kosmonavtika kuni. Shuning uchun hozir kelsangiz sizlarga It all starts now.